assalomu alaykum zemiz ahmedova youtube kanali a'zolari savollaringizga javob berishda davom etaman e, katta qizim to'qqiz yosh maktabga qiziqishi sust bir bolani yoqtirib qolgan bu yo'ldan qaytarolmayapman gaplarim hech ta'sir qilmaydi lekin qattiq qo'l onaman qanday maslahat berasiz to'qqiz yoshdagi qizda bir bolani yoqtirish degan narsa bo'lmaydi unda e, bolalarcha do'stlashuv bo'ladi faqat siz buni haddan ortiqroq baholayapsiz yoki haqiqatdan ham bu qiz to'qqiz yoshida e, kimnidir o'sha e, yoqtirib qolganligi rost agar yoqtirib qolganligi rost bo'lsa demak mana shu uyda sevgi kinolari ko'p ko'rilmoqda sevgi kinolari ko'p muhokama qilinmoqda sevgi haqida yoqtirib qolish haqida ochiqchasiga suhbat olib borilmoqda va to'qqiz yoshli qiz shu narsani bir kopirovka qilmoqda lekin siz bolani anglab qilyapti deb u bilan urushyapsiz bola anglamay qilyapti u kopirovka qiladi to'qqiz yoshda hali nima qilishingiz kerak uydagi sevgi muhabbat haqidagi seriallar kamaytirish bolangiz bilan do'stona do'stlik nima yigit bilan qiz bolan o'rtasidagi to'qqiz yoshdagi do'stlik nimalardan iborat degan bir suhbatlar o'zizni yoshligingiz haqida aytib berishlar va bolani qiynoqqa sen to'qqiz yosh bo'lib shunaqa ish qilyapsanmi degan tayziqqa olib bormasligingiz kerak chunki bola hali unaqa qilmayapti uni siz o'ylab topdingiz yoki qilayotgan bo'lsa ham u uydagi vaziyatni kopirovka qilyapti yoqtirib qolganligini boshqani shu uyda shunaqa vaziyat bor shu serial bormi boshqa bormi yoki aka aka ukalari ochiqchasiga telefonda gaplashadimi kim o'zini sevgililari bilan va bola mana shu to'qqiz yoshda o'sha narsani kopirovka qilyapti qattiq qo'l onaman deyapsiz ona qattiq qo'l bo'lishi kerak emas ona farzandini baxtli bo'lishga o'rgatadigan ona bo'lishi kerak qattiq qo'llik qilayotgan ona bolasini qattiq qo'l bo'lishga o'rgatadi va bu ertaga o'zizga keladiki bolangiz sizga qattiq qo'llik qiladi mehrdan siqadi gapdan siqadi onasini onasini bir e, qiynalgan paytda e, sog'likdan puldan qolgan paytda xotti onasiga qattiq qo'llik qiladi shusiga kerakmi xulosa chiqaring